çıkak sen sen bu işte. Reşit. Allah peygamber çıkıp koyup dedi de hadislerde yok anakta. Sen peygamber aleyhissalatu vesselam hakaret yapsan hal şuna kan. Buna kan hadislerde lübey adam okusa şuna kan dedi. Mani. Uşa sperma de yapsan sen. Uşa mani. Mani'ni hukmu doğrusu ulamalar ihtilaf kıladı. Sadık Muhammed Yusuf yoksa aldı tercih edin etti doğru yazardı. Assalomu alaykum barcha YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan har doimgidek Mansurbek va Siz Yo'lbars TV kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz obunachilar, sizlardan shu narsani iltimos qilaman. Alloh yo'lida ushbu videorolikimizni oxirigacha ko'rib o'z fikrlaringizni bildirishingizni iltimos qilaman. Chunki bu videorolikda ateist, ya'ni Allohni haqorat qilgan iflosni domla bilan birga bo'lgan suhbati. Aziz obunachilar, videoni boshlash shu narsani aytib o'taman. Omad tilaymiz har doimgidek kommentariyada o'tamiz, omadimiz sizdan ko'ramiz. Demak azizlar, ushbu videoroligimizda Allohni haqorat qilgan ateist iflos bilan Abror Muxtor Aliyev domla suhbatlashgan. Sizlarga ushbu videorolikni hozir qo'yib beraman. Bundan bir necha yil oldin ham ateistlar chiqishni boshlagan, o'zbeklardan ateistlarni chiqishni boshlab, hozirda o'zini dini qaysi birini, ya'ni o'zini dini qaysiligini bilmayotgan iflos odamlar bor ekan o'rtoqlar. Hozirda sizlarga ushbu videoni qo'yib beraman. Marhamat ko'rib oxirida kommentariya qoldirishingiz mumkin. Qushqadan bo'lgan deganlar, maymundan bo'lgan deganlar deyapsiz. Men boshida unaqa gaplarni gapirish menimcha nojoiz. Joiz. Nimaga? Nimaga nojoiz? Ateistlar. O'zingiz aka-singillardan bo'lganmiz, incestdan bo'lganmiz demaysiz-ku? Incestdan, incest kim aytdi incestdan bo'lganmiz deb? Odam ato va mama havoni bolalari qanday ko'paygan? Odam ato va mama havoning odam ato va mama havoning bolalari birinchi etap bolalarga ikkinchi etap bolalar nikohlangan. Nima deganingiz? Boshqatdan tushuning. Shariat bo'yicha, shariat qonuni bo'yicha biz butun dunyoni Alloh yaratgan deymiz. Alloh taolo yaratgani uchun qonun qoidalarini Alloh taolo chiqaradi. Alloh subhanahu va taolo chiqargan qonunlarga insonlar amal qilgan va o'sha qonunlar takomillashib keyinchalik o'zgarib oxiri Muhammad alayhissalotu vasallamga kelgandan keyin o'zgarmas shariat joriy bo'lgan. Ungacha odamlarni yashashlarini qonunlarini Alloh taolo belgilagan payg'ambarlar yuborib. Ba'zi o'rinlarda joiz bo'lgan narsalar, ba'zi o'rinlarda nojoiz bo'lgan. Biz joiz nojoiz degan tushunchani bizga ilohiy vahiy orqali kelgan ta'limotdan olamiz. Biz tabiatan nojoiz, tabiatan joiz degan tushunchadan uzoqmiz biz. Shariat. Xo'p, meni gapim, gapimga qisqa javob bering. Ilohiy vahiy qonun qilib jo'natgan o'sha paytda Odam alayhissalotu vasallamning farzandlari juft tug'ilardi. Birinchi juftlik bilan ikkinchi juftlik qarindoshlik ma'nosida ikkita rahmdan, ikki tanaffusdagi rahmdan bo'lganligi uchun Alloh taolo ularni nikohini joiz dedi. Insondan tarqaganligiga mana shu dalil. Singillardan tarqaganmi shu yoki noto'g'rimi? O ahmoqman, men bunaqa aqlli gaplarga, nimalarga tushunmayman. Oddiy ahmoqqa tushuntiring, ha yoki yo'q, aka singillardan bo'lganmi, bo'lmaganmi? Aka singillarni ya'ni uzoqrog'idan bo'lgan. Qanday uzoqroq bo'ladi? Birinchi etap. Mana ato bor, mama qavo bor, uni bolalari bor. Uni bolalari qanday ko'paygan deb so'rayapman. Uni bolalari birinchi tug'ilgan juftlikdan keyin ikkinchi tug'ilgan juftlik bilan nikohlangan. Aka singilmi, aka bo'ladimi, aka bo'ladimi? Aka singilni birga tug'ilgan rahmidan emas, uzoqlashtirgan Alloh taolo. Qanday uzoqlashtirgan? Oddiy tushuntirib bering, qanday boshqa odam ato bo'lmasa? Tushunmas. Mana aytayapman, birinchi tug'ilgan bola bilan juft, egizak tug'ilgan bola bilan ikkinchi tug'ilgan egizak tug'ilgan bolani nikohlangan. Aka ukam shular, aka singilmi? Biz hammamiz bitta odamni farzandimiz. Hammamiz aka ukamiz. To'g'ri. Hozir aka singil bo'ladimi? Aka singil bo'ladi, hammamizda aka yo'q, aka singil bo'ladi. Shunga javob bermoqchi. Yo'q, unga javob bermaydi, unaqa javob berilmaydi. Unaqa javob bermaydi. Super ko'p, unaqa javob aka singilni nikohiga joiz dedi Abror deb ertaga montaj qilib cho'chqani tabiatini namoyon qilasizlar, men ularni oldini olaman. Unaqa emas. Odam alayhissalotu vassalomni qisqa bo'lmaydi. Bu mavzular qisqa bo'lmaydi. Bu mavzularda yaxshilik va yomonlikni ta'rifiga bizni musulmonlar qanday javob berishdan kelib chiqamiz.
Biz Müslümanlar yaxşılık ne dese, eşitin, eşitin yapını. Biz Müslümanlar yaxşılık ne dese, Allah yaxşı degen narsa yaxşılık deyimiz. Yomonlik ne dese, Allah bizge yomon degen narsanı yomon deyimiz. Şunun için narsanın zatıdaki narsa, aka singil, hadırgi künde nikahı haram. Bugün günde, ahirgi şeriat bunu haram dedi. Lekin bir payetler, opa singilini bitti nikahda üşlaptırış, caiz bugün. Bir paytlar emizikli odamlar bir-biri bilan opa singil hisoblanmagan, aka uka hisoblanmagan, ularning nikohi joiz bo'lgan. Bir paytlar ba'zi narsalar joiz bo'lgan, keyinchalik nojoiz bo'lgan. Shuning uchun biz shariat bo'yicha odamning Havvo bilan qo'shilishidan paydo bo'lgan zurriyatlarni, nikohini shariat o'sha paytda joiz dedi. Uni qonunan o'sha paytda joiz deyiladi. Aka singilni hozirgi nojoiz qonundan kelib chiqib joiz qonunni tanqid qilishga hech kimning haqqi yo'q. Islom buni incest demaydi. Islom buni shariat qoidasi bo'yicha tarqalish deyiladi. Keyinchalik Alloh taolo uzoqlashtirdi. Bitta ota-onadan paydo bo'lganlarning nikohini joiz emas dedi. Bu shariat bu. Biz qonun asosiga amal qilamiz. Hozirgimas, men hozirgi deyotganim yo'q. Sizga savol. Qo'y go'shti musulmonlarga halol, to'g'rimi? Bilasizmi shuni? Siz savolga javob bering. Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Ovozini yopmanglar. Kim yopdi ovozini? Yo, o'zim yopayapman. Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Savolga javob bering. Gap aylantirmang. Qo'y go'shti tema aynan tema. Men temaning ustida turibman. Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Xo'p, men shu Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Qo'y go'shti musulmonlarga halolmi? Xo'p, halol. Ha, o'g'irlangan bo'lsa-chi? Nimaga bilmaydi? Bilmasangiz mendan so'rang. O'g'irlangan bo'lsa harom. Bitta qo'y go'shti. Qo'y go'shti bitta. Aynan o'sha qo'y go'shtini o'g'irlangani harom. Halol yo'l bilan olib so'yib yegani halol. Qo'y go'shti bismillahi Allohu akbar bilan halol. Bismillahi Allohu akbar siz so'yilsa harom. Islom shariati u joiz degan narsani biz joiz deymiz. Joiz bo'lgan paytdagini joiz deymiz. Keyinchalik nasx bo'lgan bo'lsa, to'xtagan bo'lsa joiz demaymiz uni. Odamdan tarqaganligiga bu dalil bu. Biz odamni Alloh yaratdi deymiz. Qonunlarni Alloh taolo joriy qildi deymiz. O'sha qonunlarga amal qilib keldik. Oxirgi qonun shariat bizga Qur'on va sunnat bilan joriy bo'ldi. Shu bilan bundan buyog'idagi qonunlarga amal qilamiz. Hozir hech kim opa singilni nikohini, aka bilan singilni nikohini hech kim shariatda joiz demaydi. Avval joiz bo'lganligini mana shu uslubda oqlaymiz biz. Shariat buni ko'rsatadi. Endi maymundan bo'lganman, cho'chqani bolasiman degandan bu ancha falsafiy ma'noda toza. Lekin ma'noni o'zgartirmaydi-ku. Nima desangiz ham, qanday tushunsangiz ham. O'zgaryapti-yu. O'zgaryapti-yu. Siz oldin joiz bo'lgan deyapsiz, to'g'rimi? Hozir joiz emas. To'g'ri, gapingiz to'g'ri. Men unga qarshi emasman, lekin siz tan olishingiz kerakki, oldin odam ato bilan momoxoni bolalari aka singillar bilan chatishib ko'paygan. Qonuniy bo'lgan. Qonuniy bo'lgan. Uni kim qonuniy bo'lgan? Qonuniy bo'lgan. Lekin hozir shuni nima deyiladi? Incest deyiladi. Hozir incest deyiladi. U paytda incest bo'lmagan bu. Hozir incest harom harom muomala. Oldin ham maymun bo'lmagan. Maymun simon odam bo'lgan. Kim aytdi? Siz bilmaysiz-ku, evolyutsiyani yoki biolog emassiz-ku, nima? Biologman. Biologman men. Biologiya fanlaridan o'qiganman men. Nomzodligim bor. Sizga qaysi fan bo'yicha? Biologman men. Ha? Biologiya bo'yicha. Biologiya bo'yicha qanday bahslashmoqchisiz bilan? Kramanyonis qayerdan paydo bo'lgan? U Kramanyonis. Kramanyonisni falsafasini siz to'qib chiqaryapsiz. Yo, to'qib chiqargan emas, Kramanyonislarni qayerda topilgan? Kramanyonis. Bekor gap. Bekor gap. Hammasi falsafa, hammasi gipoteza. Birortasi isbot topilgani yo'q. Biz gipotezalar
Biz gipotezalarni. Bo'ldi, tushundim, biyolga. Bo'ldi, bu temani yopaylik bo'lmasa, gipotezalarni olmaymiz. Bergan temamda davom etaylik. Savol bo'lgan bergan temamda. Men sizga nima deb savol berdim? Mana bu yerda endi ruschani bilasizmi? Ruschani salpal. Yo, salpal bilaman. Bilsangiz qarang. Men endi ruscha nimalardan nima istochniklardan ko'rganman-da, hadislarda ham nima Qur'onlarda ham rus tilida o'qiyman, chunki ularda kamroq nima qiladi? Tarjima qilishdi, aldab yoki nima vaqt tarjima qilmaydi-da, to'g'riroq tarjima qiladi. Xuddi Muhammad Solih Muhammad Yusufga o'xshab aldab tarjima qilmaydi-da, to'g'ri yozadi. Tuhmat qilma, tuhmat qilma, tuhmat qilma. Sen maymundan paydo bo'lganman, tuhmat qilaveraman desang, haqqing yo'q seni. Men arabchasini bilaman men. Arabchasini bilaman. Men aynan o'zini bilaman. Menga arabchasidan savol ber. Uzr, adashibman, bo'ldi. Adashgan bo'lsang, sen tuhmat qilma. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni tuhmat qilyapsan. Chunki 10 ta turkiy tilda, rus tilida, ingliz tilida, boshqa tillarda ko'rganimda hammasida yoyilgan, tekislangan degan ma'noni keltirganda Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Shayx buni tuxumsimon qilgan. Ha, tuxumsimon nima bo'libdi? Daha tuxumsimon. Tuxumsimon bo'lmaydi. Bu bo'ladi. Aslida yerda tekislagan paytda mana bu tuyaqush tuxum qo'yishdan oldin yerda tekislaydi. Shu ma'noda aytilgan yerda. Unaqa yo'q. Daho nima degani? Xo'p, bo'ldi. Buni yopaylik bo'lmasa. Yopmaymiz. Ikkinchi tuhmating bo'lsin. Savolingga javob beryapman. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni yolg'onchi deyapsan, o'zing arab tilini bilmaysan. Ingliz tilida. Sen ingliz tilidan. Aqli musulmonlar hammasi tan oladi. Bu yerda Qur'onda tuxumsimon degan so'z yo'q. Bor. Wal ardu ba'da zalika dahaha. Dahun kalimasini degan so'z nechta ma'noni anglatadi? Bir qancha ma'noni anglatadi. Tekst ma'nosi ham bor. Kontekstga qarab tushuntirib qilinadi, pervod qilinadi. O'zgaradi, ha, bilaman. Wal ardu ba'da zalika dahaha. Wal madhiyatu wal madkhuwatu wal ardun marra al faras yadkhu dahwan idha rama bi yadayhi ramyan la yarfa'u ya'ni sunkubahu min al-ardi wal midhatu sahifatun yataramawna 'alayha. Mana hamma anaqasi turibdi. Dahmun kalimasi dal waw dal ha wabdan tarkib topgan. Buni tekst ma'nosi bor. Pervodini o'qiganman-da. Ibn Kasir siz aytdingiz. Men arabchasini bilaman uni. Arabchasini bilaman uni. Ibn Kasirni tan olasizmi? Ibn Kasir tafsir aytadi. Tafsir Ibn Kasir. Nahvun kalimasini. Nahvun kalimasida lug'at. Ha? Ibn Kasir nima degan shu nimada? Tekisladi degan. Tekis degan. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Nima qilasiz? Bo'ldi. Yo'qmi buni? Nimaga yoparkanmiz? Tuxummi? Tuxummi? Tuxumni usti qismi tekis bo'ladimi yoki tekis bo'lmaydimi? Farqi yo'q. Farqi bor. Tuyaqush tuxumi deb yozib qo'yibdi. Tuyaqush tuxumini dahl deydi arablarda. Tuyaqush nima deyap? Tekislar. Ibn Kasir. Rus tili nima deyap? Tekislar deyapti. Ingliz nima deyap? Tekislar deyapti. Tojik, qozoq, qirg'iz hammasi tekislar deyap. Bitta o'zbek Emin Timboli Abdulaziz Mansur, Aloviddin Mansur, boshqa tarjimonlar to'g'ri yozgan. Tekisladi deb yozgan. Lekin Emini Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nima degan? Tuxum shakli degan. Yo, u tekis ma'nosidan kelib chiqib aytgan Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ham. Tekislash ma'nosi hech qachon inkor bo'lmaydi. Tuxumni usti tekis bo'ladi shundoqan. Tushunmagan narsangni birovni yolg'onchiga chiqarishlik bo'lga ishlatmagin. Tushunmagan narsangni sen birovun men tushunmagan aka, men bitta emas, men ham aqli odam, odamlarga o'xshab. Sen odam emassan, sen maymundan paydo bo'lganman deysan. Qanaqa odam bu odam? Tushuntirib bera olmagan Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nimaga nasib? Tushuntirishga majbur emas-u. Sen qanaqasiga odamsan sen? Odam emassan-u sen? Xo'p, odam emasman ekan. Ha, aytgin-da, maymunni bolasiman men. Degin, keyin. Siz NCSD bo'lib, aka singildan bo'lganman deng. Yo'q, aka singilni qonunini keltirdim men. Meni keltirgan qonun. Aka singildan bo'lganman. Men maymundan bo'lganman deyman. Biz bir odamdan, bir Havvodan tarqaganmiz. Bir oilaning avlodlarimiz.
hammamiz insonmiz. Odam atoli nimasidan kelganmi? Qovurg'asidan yaratgan. Ha? Qovurg'asidan yaratgan. Qovurg'asi bilan o'zi birga bo'ladi-da, bolasi bo'ladi. Bo'ladi, chunki qanday qilib sen maniydan odam bo'lib qolding? Maymundan emas. Bir tupuk suda. Maniyni o'qib kelar. Keyin bahslashasan. Endi siz yaxshiroq bilasiz-ku. Qarang, men o'zi asosiy savolimni beray bo'ldi. Gapni yoqdan baqqa olib qochmang. Sen olib qochyapsan. Odamni qovurg'asidan Havvo yaralib, qanday qilib odam paydo bo'ldi deyapsan. Men senga aytayapman. Bir tupuk bir tomchi harom suvdan seni paydo qilgan Alloh tuproqdan insonni yarata olmaydi. Alloh biz iymon keltirgan Alloh har narsaga qodir zot. Alloh taolo insonni yaratgan. Maymundan bo'lganligimni tan olishim uchun siz aka-singillardan intestdan bo'lganman desangiz men tan olaman. Yo, seni tan olishingga majbur emasmiz. Aka-singil emas, bitta otadan, bitta onadan tarqaganmiz. Buni hech qanday anaqa tomoni yo'q. Biz aytib turibmiz, qonun shariatni Alloh joriy qiladi. Nimani yaxshi ekanligini, nimani yomon ekanligini Alloh joriy qiladi. Alloh o'sha paytida odam bilan Havvoning bolalarini odam bilan hozir mumkin emas, to'g'ri, uni uchun tushunaman. Buni incest deyilmaydi, buni nikoh deyiladi. Nikoh deyiladi uni. Uni nikoh deyiladi. Payg'ambar alayhissalom vulidtu minan nikah va lam ulad minas safah deganlar. Bizda nikohni muqaddasoti bor. Haloldan tug'ilishlik sharaf bizda. Bizda haromlik sharaf hisoblanmaydi. Zinodan tug'ilganlarni haromi deyiladi bizda shariatda. Payg'ambar alayhissalom men haromi emasman. Men nikoh bilan dunyoga keldim deganlar. Mana shu hadisni sharhida Odam alayhissalomning hamma farzandlari nikoh bilan davom etgan. Bugunga qadar musulmonlarni payg'ambar nikohsiz paydo bo'lgan nikoh haromimi? Yo'q, Iso alayhissalotu vasallamning yaratilishi odamni yaratilishiga o'xshaydi. Alloh taolo Isoni bo'l dedi, bo'ldi. Alloh taolo o'zini qonuniyatlarini ustun qo'yadi har doim. Odamni Alloh taolo tuproqdan yaratib bo'l dedi, odam bo'ldi. Iso alayhissalotu vasallamni otasiz Maryamning rahmida bo'l dedi, bo'ldi. Unda nikoh boshqa narsaga ehtiyoj yo'q, chunki er yo'q. Er bo'lmagan joyda qanaqa nikoh bo'ladi? Bu Allohning qudrati. Qur'onda Alloh taolo inna masala Isa indallohi kamathali Adam xalaqahu min turob thumma qala lahu kun fayakun degan. Isoning misoli Allohning nazdida odamning misoliga o'xshaydi. Odamni Alloh taolo tuproqdan yaratdi, bo'l dedi, inson bo'ldi. Isoni Alloh taolo Maryamning rahmida yaratdi, bo'l dedi, Iso tug'ildi. Tug'ilgan zahoti gapirdi. Bu nikohga aloqasi yo'q. Nikohga haromi degan gapga aloqasi yo'q. Nikoh bilan tug'ilgan. Biz Odam alayhissalotu vassalomning hamma farzandlarini nikoh bilan dunyoga kelgan deymiz. Hamma farzandlarini nikoh bilan dunyoga kelgan. Sen incest deyotgan narsa u nikoh emas. Hozirgi kundagi gapga to'g'ri kelmaydi. Nimani halol, nimani harom ekanligida bizda qonun usulimiz bor. Bizga payg'ambarlar kelgan, ilohiy ta'limotni o'rgatgan, o'sha ta'limot asosida hayot kechiramiz. Qonunimiz bor. Senga o'xshagan, ya'ni qonunsiz emasmiz. Ya'ni biz shariat keltirgan qonunni shariat deymiz, qonun deymiz. Butun dunyoni qonunchiligini asosini shariat tashkil qiladi deymiz. Qonun tashkil qiladi. Endi u bir paytlar joiz bo'lgan qonun keyinchalik to'xtatilgan bo'lsa, biz to'xtatilgan qonunni yangitdan ijro qilib, o'sha paytdagi qonun insist bo'lgan demaymiz. Biz uni aytamizki, uni nikoh bo'lgan deymiz. Uni nikoh bo'lgan deymiz. Savol-javob. Siz faqat monolog bo'lib ketyapsiz. Monolog gapira olmayapsiz. Gapira olmaysan. Tuhmatlaringga javob oldingsan. Sen aka-singildan tarqagansizlar deyapsan. Insest bilan tarqagansizlar deyapsan. Unaqa emas. Biz nikoh bilan tarqaganmiz. Mana aziz obunachilar ko'rib turganingizdek, ateistlar xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni o'zini dinini tan olmaydi, bizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tan olmaydi.
Allohni haqorat qiladi. Ya'ni tavba qildim, Alloh o'zi kechirsin bu gapni men ham qaytarganim uchun. Alloh yo'q deb gapiradi qo'rqmasdan, shu gapni gapiradi bilmadim bular qanaq qilib nima deydi bu gapni gapiradi. Albatta bular bunaqalarni ko'pini ko'rganmiz. Shunaqa gaplarni gapirib haqorat qilib bizni Qur'oni Karim kitobimizni haqorat qilib yirtib tashab oxirida qanaq ahvolda o'lim topganini ham ko'pga guvoh bo'lganmiz o'rtalar. Albatta o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirishingizni iltimos qilaman. Sizlar bilan har doimgidek Mansurbek bo'ldi. Keyingi videomizda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.